Ona bolasini burnini kovlayotganida tutib olibdi. Shunda onasi, agar burningni kovlayversang, burun teshiklaring kattalashib ketadi-da, xunuk bo'lib qolasan, deb qo'rqitibdi. Bu onaning qilgan tahdidini deyarli barchamiz qilamiz. Bolalarni biron nimadan qo'rqitib, shu qilayotgan ishidan voz kechishini xohlaymiz. Oldiniga o'zimiz bilan qo'rqitishdan boshlaymiz. Hozir mendan kalta kiysan. Hozir mendan ko'rasan. Seni bir kuni boshqalarga berib yuboraman. So'ng otasi bilan qo'rqitishga o'tamiz. Dadang ishdan kelsinlar, dadangga aytib beraman. So'ngra doktorlar, hamshiralar, militsiya, hayvonlar, hech kim qolmaydi. Bola bularning hech biridan qo'rqmay qolganida esa, bolani Alloh bilan qo'rqitishni boshlaymiz. Bunday qilsang, Alloh seni yaxshi ko'rmay qoladi. Alloh senga jazo beradi. Mana shu tahdidlarimizda juda muhim bir narsani unutib qo'yamiz. Inson qo'rqqan insonini seva olmaydi. Qo'rqqanidan qochadi. Yana onalarimiz savol berishadi. Hadicha xonim, bolalarimiz ota-onasidan, Allohdan qo'rqmasinmi? Men esa albatta qo'rqsin. Me'yorini bilish kerak hamma narsani. Asosiysi, juda ham yaxshi ko'rgani uchun ranjitib qo'yishdan qo'rqsin, deyman.